Xo'p, hammaga salom bo'ladi. Sizlar bilan men Kompot bo'laman. Videomga xush kelibsiz. Meningga qaranglar, bu zo'r deb. No, vahimali gapirmayman. Xo'p, mayli. Endi buni qaranglar. Juda ham yo'q. Hamma xo'p, zo'rda fakel qo'ydim. Boshqa yerga yarashmaydi, shuning uchun bu yerga qo'yib qo'ydim. Mana zo'rgina bo'lib turdi. Mana bo'libman. Endi man bu yerga qayiqani. Nima bo'lyapti? Kompot judayam yomon bo'ldi. Sen bilyapsan, bu yerga zombilar keladi, zombi apokalipsis. Nimalar bo'lyapti? Axir hech qanaqa zombi apokalipsis bo'lmaydi. Do'stlar ham hamma qishloqni qilish kerak, ya'ni hamma yerda maxfiy. Xo'p, mayli. Unda nima bu yerga nima qildi? Man bilmadim, man shunaqa bo'ldi-da. Bilmadim-da, ana shunaqa qildi, nima edi? Mayli unda, xo'p, hozir Ha, uni qilishi kerak, ya'ni zombilarga maxfiy narsa. Xo'p, zombilarga qarshi narsa quraman. Xo'p, tez-tez qur, iltimos sendan. Xo'p, qishloqni asrab qolish niyatim bor. Xo'p, unda tez-tez. Xo'p, bularni mana buni kavlab oldim. Qishloqni u yerda oltin bor ekan. Ha, oltinni ham ol. Xo'p, oltin bilmayman nimaga kerakligini. Xo'p, kerak qoladi. Kerak bor. Xo'p, mana bu temir ham olib olgandim. Xo'p, temir olsang mayli. Unda hamma narsani qilish kerak. Xo'p, to'g'ri aytasan, men bu yerni kovlashim kerak shekilli. Fakel qo'yib chiqaman bu yerdan. Nima? Nima? Nima balo bu? Nima balo bu? Voy! Voy! Nimalar bo'lyapti? Qishloq Aytgandim shunaqa narsa bo'ladi deb. Bo'ladi, rostdan ham men ishonsang bo'ladi. Ha, unda endi bu yerda zombilar chiqadimi? Ha, albatta zombilar chiqadi u yerda. Xo'p, mayli unda men borib kelaman. Ehtiyot bo'lishing kerak, bo'lmasa juda yomon bo'ladi. Xo'p, men borib kelaman. Kelaman. Xo'p. Xo'p, unda tez borishing kerak. Mana shu yerda zombilar paydo bo'ladi. Spawn joy-ku. Xo'p, men ko'rib turibman spawn joyligini va bilib turibman. Xo'p, endi borib kelamanmi? Mayli, o'zing aytyapsan, shuning uchun men borib kelaman. Bu yerdan qanday qilib o'tsam ekan? A, menda tosh bor. Ha, ko'ryapsan-ku, o'zingda tosh bor. Bilmaysanmi? Ha, bilaman, bilaman, bilaman. Xo'p, bo'ldi. Unda borib kel. Borib kel. Xo'p, mayli. Endi buni sindirish kerak. Nima bu? Nima bu? Bilmayman, juda ham yomon narsa. Nima buni olib tashlayin? Voy, zombi kallalar. Nima? Nimalar bo'lyapti? Voy, men qo'rqib ketdim. Nimadan qo'rqasan? Axir bu oddiy narsa. Nima? Nimalardan qo'rqasan? Axir men qo'rqyapman, qo'rqyapman. Ketkim kelyapti meni, ketkim. Nimalar bo'lyapti senga? G'alati. Nimaga ketib qoldi? Mayli, men bularni qazaman. I, bu lavaga tushib ketdi. Xo'p, endi men qilaman. Ya'ni Xo'p, qishloqni asrab qolishing kerak, Kompot. Xo'p, o'zim asrab qolaman, ya'ni hech Hech kim olmadimi? Yo'q, men qatdan bilay. Sen bo'lishing kerak. Xo'p, mayli. Nimalar bo'lyapti? Yo'q, bilmadim. Men nimalar bo'lyapti, men ham tushunmayapman. Hamma yer qimirlab ketyapti. Qimirlab. Voy, qishloqqa qayerga ketdi? Voy, hech voy. Endi qayerga ketsam ekan? Qayerga ketsam ekan? Xo'p, endi nima qilaman men? Nima qilaman? Endi nima qilaman? Endi qishlog'ini yo'q qilish niyatim yo'q aslo. Endi bu 13-qishloq, shuning uchun bu yerda toshlar bor ekan, mana toshlar. Bularni olib olaman mana va bu yerda vau! Voy, bularni hammasini olaman. Juda ham kerak menga, juda menga kerak. Juda menga. Juda menga kerak. Juda menga kerak. Xo'p, mayli, men borib kelaman, men borib kelaman va narsalarimni qilib olaman. Mana, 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 mana va mana narsa yashaymi? Yashaymi deb. Xo'p, mana, mana qilib chiqaman, qilib chiqaman, qilib chiqaman, qilib chiqaman. Mana, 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 mana qilib chiqaman. Lavadan o'rashim kerak hamma yo'lni. Mana, mana zombilar o'lishi uchun mana shu yerga lava qo'yib chiqyapman. Mana bo'ldi, mana lavani ham qo'yib chiqdim. Mana bo'ldi, mana, mana endi hech nima qilmaydi. Voy, nimalar bo'lib ketyapti? Axir men axir nimalar bo'lib ketyapti? Nimalar bo'lib ketyapti? Voy, endi nima qilsam ekan? Yer qimirlayapti. Zombilar hammasi kelganmi? Voy, endi bularni qo'yib chiqaman. Zombilar o'tib olmaslik. Voy! Voy! Voy, bo'ldi, mana, mana, mana. Qo'yib chiqaman va bo'ldi. Mana o'zim o'taman. Lekin oyog'imga yomon tegdi-da. Xo'p, bularni qo'yib chiqaman, qo'yib chiqaman, qo'yib chiqaman. Mana yaxshi, yaxshi. Endi mana hammasi bo'ldi mana. Obunachilarim, like, obuna bo'lib qo'yamiz 100 ta bo'lganimiz uchun. Voy, ham kompot. Yaxshimisan, Kompot? Yaxshi deb ham bo'lmaydi. Bu yerlarga qara. Xo'p, ko'ryapman. Zombi apokalipsisi kelyapti shuning uchun. Ha, men ham bilgandim. Qishloq aytib yurgandi. Ya'ni Mark. A, Mark aytib yurganini men ham bilaman. Xo'p, Tez keladi hozir zombilar, shuning uchun qochish kerak. Ha, mayli unda. 200 olsun.